Do'stlar, 2026-yil 16-fevral, inshaalloh, Xudo xolasa, gilos kesishni boshladik. Do'stlar, kech qoldik. To'g'risi, ulgu bo'lmayapti. Urug' ektir, ko'chat soat bor, ulgurmayapti. Do'stlar, bu sariq, sariq nima sortlar solingan deydi. O'zini o'zi China Sweet Ariana, Sweet Lawrence, hamma China uchun Real Tego, hammasini solib, nimbagacha solganmiz do'stlar. Xudo xolasa, kesish ishlarini boshladik do'stlar mana. Уже yurib boribdi amal mana. O'tgan sentyabrda payvand bo'lgan mana. Ko'zni ogizdirib turib, buni qaranglar do'stlar, уже yurib yuborgan mana. Mana yurib, bu ipini olib qo'yamiz. Xudo xolasa, inshaalloh 99% ushlagan do'stlar. 2027-yilga заказ olishni boshlaganmiz do'stlar. Bemalol заказ berishlaring mumkin. Xudo xolasa, noyabr oyiga ko'chada tayinlaymiz. Buni ko'ringlar mana. Ko'zlarimiz, Xudo xolasa. Mana. Do'stlar, mehnatga layk bosib qo'yamiz. Kimga qanaqa giloslar kerak bo'lsa, 6 xil, 7 xil navlar olib qo'yganmiz. Mana, inshaalloh, Xudo xolasa, yurishni boshlabdi. Buni chiqayotganda ham tashlab o'tamiz. Yaqinroq olib keling. Mana do'stlar. Amal boshlandi. Layk bosib qo'yamiz do'stlar. Bemalol заказ berishlaring mumkin 2027 ga do'stlar. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar.